Assalomu alaykum Prosta podcast muxlislari. Sizlar bilan yana biz efirdamiz. Bu galgi mehmonimiz O'zbekiston milliy terma jamoasi sobiq a'zosi, Navbahor futbolchisi Davron Hoshimov. Assalomu alaykum Davron aka, xush kelibsiz. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Xo'p, Davronga keling, sizni muxlislarga yanada yaqinroq tanishtirish uchun dastlab shu qayerda, qachon tug'ilgansiz, shu haqida aytib o'tsangiz, to'g'ri, buni ko'pchilik biladi, lekin ba'zi muxlislarga yanada yaqinroq tanishtirish uchun. Avvalambor assalomu alaykum, rahmat taklif bilan chiqqaning uchun. Xursand bo'ldim. Men o'zim Sirdaryo viloyati, Sayxunobod tumanida tug'ilganman, 1992-yil. Shu ta'lim olganim Yangiyer sport maktabidan chiqqanman. Shu 17-16 yoshimdan Paxtakor akademiyasiga qo'shilganman. Paxtakor akademiyasiga kelib qo'shilgansiz va avvalgi intervyuingizda aytib o'tgansiz, dadangiz ham shu sportga aloqador inson. Dadam ham o'zlari kurashchi bo'lganlar, Boris kurashchi bo'lgan. Shu birinchi o'chirda dadam o'zi sababchilar shu darajaga yetib kelganimga, o'zlari qo'llarini ushlab yangi maktablarga olib borgan. Yangi maktabdan keyin shu Paxtakordan akademiyasiga taklif bo'lganda o'zlari kelib, o'zlari kontrakt qo'yganlar o'zlari. Paxtakorga kelishingiz qanday bo'lgan? Ya'ni sizga qanday taklif bilan chiqishgan? Yo, yangi yerda qanaqadir musobaqa bo'lganmi? Shunda sizni ko'rib olib kelishganmi? Fursatdan foydalanib shu Begobod metallurg akademiyasiga, Begobod metallurg jamoasiga ham rahmat aytaman. Shu orqali kelganman yangi yerdan. Begobodga musobaqaga borganmiz. Begobod metallurg jamoasi bo'lardi. Ularni keyin kak dublyor sifatida men olib kelishgan musobaqaga, shu musobaqada Paxtakorda olishgan, shu Begobod safidan kelib o'ynagan, shuni hisobga olib qolishgan men akademiyaga taklif qilishgan. Sherlar safida 7 yil to'p surdingiz va Shota Arveladze kelgach jamoadan ketdingiz. Shota Arveladze keldi 2017-yil, 2-kurs keldi. 2-kurs Shota Arveladze bilan ishladim, уже keyin jamoa bilan kontraktim tugadi. Keyin shundan keyin muzokaralar olib bordik Shota bilan. Endi qanaqadir anaqalarimiz to'g'ri kelmadi. Keyin Shotaga aytdim. U menga taklif bilan chiqdi. Shota zaxira o'yinchisi kak anaqa dedi. Keyin uydagilar bilan maslahatlashdim. Menga aytishdi, o'g'lim hali yoshsan. Nukara o'ynaydigan jamoaga borib o'ynagan deb aytishdi. Shundan keyin menga Navbahordan taklif tushdi 2018. Keyin Navbahor jamoaga borib qo'shilganman shu payt. Paxtakorda baribir ko'p yil o'tkazdingiz, 7 yil. Bu o'sha paytda misol Paxtakordan ketayotganingizda o'zingizni keraksizdek his qilmadingizmi? Bu og'ir bo'lmadimi? Chunki ham yoshi deysiz, ham o'yiningiz ham unaqa yomon emas edi. Shu to'g'ri aytasiz, shu haligacha esimda, 2017-chi tugashi kerak yil davomida jarda trofe qilardik. Chiqdim, Shota bilan gaplashdim, уже muzokaralar tugatdi, kiyimlarini yig'ishtirayapman. Endi uyga keldim, nahotki tugadi deyapmanda. Paxtakor nahotki tugadi, qanday bo'lar ekan? Даже uyda bolalarim ham, masalan, hamma уже Paxtakor bilan anaqa bo'lgan, bog'liqda endi biz anaqasi. Keyin shu yana borib uyga ota-onam yana bo'ldi, o'g'lim bu endi tarix bo'lib qoladi endi. Xudo xolasa yana qaytishing mumkin. O'shaning uchun endi boshqatdan degiz qilishing kerak, harakat qilishing kerak dedi. Siz aytganda og'ir kechdi. Og'ir kechdi, bir hafta 10 kun. Hazm qila olmaydi odam, anaqa bo'lganda qanday ketdi, nimaga menga shunday ishonch bildirmadi, nimaga anaqa bo'ldi deb. O'sha maqsadda siz aytganday ozgina qiyinchilik bo'ldi. Keyin Paxtakordan keyin misol Lokomotivda yoki Navbahorda to'p tepdingiz. Paxtakorga qarshi o'yinlarda o'zingizni qanday nastroy qildingiz? Qanday tayyorladingiz? Aynan Paxtakorga qarshi o'yinlarda. Dvoynoy anaqa bo'ladi-da, jilaniy bo'ladi o'sha. Dvoynoy, trayner jilaniy bilan chiqasiz o'sha. Shu qanaqadir mana menga ishonmadi, men ko'rsatishim kerak degan narsada jilaniyda chiqasiz o'sha. Tasavvurlash qiyin, baribir ko'proq azartda chiqasiz shunaqa o'yinlarda. O'zi Davron Hoshimov deyarli hamma o'yinda azartda o'ynaydi. Shunaqa deyishadi hamma. Paxtakordan ketib o'sha 2018-yil Navbahorga bordingiz. Nima uchun aynan Navbahor variantida to'xtaldingiz? Yo, menga taklif bilan Ilhom Mo'minjonov o'sha payt Navbahorni oldi. Menga taklif bilan chiqdi. Keman Navbahor muxlislari birinchi o'chirdan atmosfera, masalan, azartli futbol o'tdi, masalan, faqat agressivni futbol o'tdi. O'shaning uchun Navbahor tanladim. O'sha paytda 4-5 ta yaxshi variantlar chiqdi. Keman dadam aytdilar, "Bo'lish Navbahorga bor, muxlislari zo'r, mazaqif bo'ynaysan.
qo'y puliga qarama, ozgina bersa ham borib o'ynagin deb mana qilgan uchun keyin Navoiyga kelib qo'shildim. Umuman o'sha yili umuman afsuslanmayman Navoiyga qo'shilganimdan. U yerda 1 yildan keyin yana Toshkentga qaytib kelgandingiz. Ha, keyin keldim. Lokomotivga. Ha, 2018 tugadi, 2019 bilsangiz Osiyo chempionati bo'ldi Dubayda. Shu payt Dubaydamiz, Kanchelos keldi Navoiyga 2019. Kanchelo komanda qildi i Kanchelos menga aytdi, "Uje yana 1 yil shartnoma bor Navoiyga 2019." Bizaga to'g'ri kelmaydi. Bizlar o'zimiz o'yinchimiz bor, yo'q dedi. Keyin kelib turib Lokomotivga shartnoma berishdi. Lokomotivga kelib 1,5 yil Lokomotiv jamoasida o'ynaganman. O'sha paytda Kanchelski sizni o'rningizga kim olib kelgandi? Kim o'ynatgandi? Serbiyalik Luka Chepanasayev Nasafda ham o'ynadi. O'shani olib kelib. Lukich. Lukich ham o'sha. Keyin Qo'qonda ham o'ynadi shu futbolchi shuni olib keldi. O'shanga ikkita bir xil saviyali o'yinchi ham qimmat o'yinchi degan anaqasiga keyin menga o'sha Lokomotiv jamoasi taklif bo'ldi. Lokomotiv jamoasi ko'rdi. Uje Navoiydagi bu vaziyat sizning karyeringizdagi ikkinchisi bo'lyapti. Misol Paxtakorga Shotarveladze kelyapti-da. Yo Davron, sen ketaver, yo bo'lmasa zaxirada o'tir. Kanchelski ham deyarli shu gapni aytyapti. Yo zaxirada o'tir, yo bo'lmasa ketaver, shartnoma ham bo'lsa ham, sekin boshqa variantlarni qidirib ko'r deb. Balki bu o'yin uslubingiz bilan bog'liqdir. Shuni aytaman, shu yoshgacha kirib, masalan, ko'p murabbiylarni ko'rdim. Hamma murabbiyni o'zini taktikasi bo'lar ekan, o'zini falsafasi bo'lar ekan. Kimgadir masalan, qanaqadir texnikroq, masalan, qanaqadir boshqacharoq futbol qarar ekan. Bir xil trenerlar shu o'yin usulimi yoqadi, bir xil trenerlar yoqmaydi. Shu masalan, anaqani ko'rdim, muammolarni ko'rdim. O'shaning uchun ulardan hech kimdan xafa bo'lmaslik kerak, murabbiylardan. Murabbiylar shu uni bo'ldi, to'g'ri tushunish kerak, uni taktikasi tushmaysizmi? Bo'ldi, o'zi o'zingizga ishonch bildirgan trener bilan ishlashingiz kerak ekanda. Shunaqa. Lokomotivdagi faoliyatingizni qanday xotiralar bilan eslaysiz? Lokomotivdagi xotiralar nima deysiz? Zo'r jamoa, zo'r. O'sha yili bilsangiz agar zo'r yulduz safi yig'ilgandi. Islom To'xto'g'ojayev, Anzur aka bor edi. Keyin Sardor Rashidov bor edi. Alexatev, masalan, Timur Xo'ja, Ignatiy Nesterov, o'sha zo'r yulduz o'sha yillar chempion bo'lgan yillar edi. Chempionlar ligasida o'ynash kerak edi. Zo'r ta'sirot bo'lgan. Liga chempionat o'ynaganmiz, Osiyo chempionlar ligasida qatnashganmiz. O'sha yili chempionatda ham Paxtakorga sal raqobat qilgan, ikkinchi o'rinda bo'lgan. Oradagi farq katta bo'lib ketib qolgan, lekin ikkinchi o'rin bo'ldi. Yorqin taassurotlar qoldirganman Lokomotiv jamoasida o'ynagan. 31 yoshdasiz, yomon karyera qilmadingiz. Ko'p futbolchilar orzu qiladi, hattoki terma jamoada o'ynaysiz, turli xil yoshdagi terma jamoalarda o'ynaysiz, lekin nimagadir shu paytgacha hech legioner sifatida o'ynab ko'rmagan ekansiz. Endi variantlar bo'lganmi? Variantlar o'sha 27-28 yoshligimda Paxtakorda o'ynab yurgan paytda o'sha Rossiyadan taklif bo'lgan. Bu payt endi komandamizni Samuel Vislavich boshqarardilar. U Rossiyaga borib, zaminda o'tirib qolgandan ko'ra, undan ko'ra o'zimda o'ynasang, o'sha kattaroq pikka chiqarib, o'sha payt sotamiz edi. Keyin buyoqda yillar o'tib ketdi, yoshlar o'tdi uje. Uje Paxtakor rahbariyatlar o'zgardi. Keyin u takliflar uje o'zimizni yo'qib ketdi-da uje. Endi to'g'ri realni variant uje undan keyin chiqmadi uje. Masalan, Krayni zashnikka qiyinroq bo'lar ekan masalan undan chiqish. Keyin masalan men agentlar bilan ishlamayman, agentim yo'q masalan. Voy aytib o'tgandim, shu dadam bilan maslahatlashamiz, shu qatga bo'lsa, bari agentda ham baribir katta roli bo'lar ekan-da, masalan, chetga olib chiqib ketishdan naqasi. O'zi Paxtakorda ko'p futbolchilarda shu vaqtida qo'yib yubormagani uchun ham ko'pchilik nima deydi, sabab qilib ko'rsatadi Paxtakor o'sha futbolchilarning karyerasi o'z yanada rivojlanib ketishiga to'sqinlik qilgan, olib qolgan, ushlab qolgan deb. Demak, siz ham shu tendensiyaning qurboniga aylangansiz. Shunaqa bo'lgan. Xo'p, nima uchun sizni Maykon deb atashadi? Paxtakorda 2012 emas, 2011 yillari Zayniddin Tojiyev bo'lardi, hujumchi edi. I dublyorga tushib, o'yin amaliyoti bo'lish uchun dublyorga tushardi, dublyor. I shu tushdilar bir kun, men o'sha o'ng qanotda o'ynayman, Zaynak napada o'ynaydi, shu krayda ko'p yugurib-yurib anaqa azob o'ynaganimda. Esan degan braziliyalik Maykonga o'xshar ekansan-ku degan. Yo'q dedim. Yo'q, o'yinlarni ko'rgan uni deb o'sha paytda keyin asnovga keldik, yutdik o'sha o'yinda. Shu Zaynakiga palacha berdim, kalla bilan gol urdi, dublyorda 5-0 yutdik. Ertasi kuni asnovaning o'yini bor. Bu Maykon ekan bu, yomon ekan bu, yomon qilar ekan deb anaqa qilib o'sha payt Zaynaka aytgan, shundan keyin shu anaqa bo'lib qolgan menga. O'zi yoqadi. Ha, endi qanaqa shunaqa bo'ladi.
bu savolni ham berishimni so'rashgan, ya'ni o'sha kommentlarda yozishgan. Yoshingizga nisbatan kattaroq ko'rinasiz. Ha, yoshimga nisbatan kattaroq ko'rinaman. O'sha hamma shunaqa deyishadi, lekin menda bunaqa narsa bo'lmagan masalan. Unaqa bir xil zarjat qildi, unaqa deydi-ku. Agar zarjat qilganingizda, agar masalan bunaqa yoshda yosh o'tgan bo'lsa. Hozir to'xtang, o'zbekcha aytib ketaylik, chunki bizni o'zbek auditoriya kuzatadi-da ko'pi. Ya'ni zarjat qildi, ya'ni u o'sha futbol tilida aytganda o'qiladiga to'g'ri keladi. Ha, shunday qilib unaqa narsa bo'lmagan, chunki o'zingiz qarasangiz, agar o'qilangan bo'lsangiz, agar polda bunaqa chiqib, bunaqa katta kuchda yura olmaysiz-da, masalan, yoshi o'zi bar o'z so'zini aytadi-da. O'shaning uchun o'zimga uverimman. Hamma joyda ham, masalan, nima masalan, trofkalarda ham bunday umuman ustupat qilinmaydi. O'yinlarda ham qanchalik kuchim yetgancha o'ynaymanda. Jangchilik xarakteri qayerdan? Menimcha hayotda unaqa emas siz. Jangchilik deydi, masalan, maydonda haqiqiy jangsiz. Masalan, o'sha stadionga chiqaman. Endi aytadiku, bir narsang bilan ustun bo'lgan deb dadam har doim aytadilar-da. Masalan, bir xillar texnikli futbolistlar bor, masalan, uning texnikasiga ishonadi o'zini. O'yinda yuradi-yuradi texnikasi gol urib ketadi. Menda unaqa qobiliyat yo'q, masalan, texnikni bo'lib yoki bor gollar urib kela olmayman, lekin o'yinga chiqib turib, nima bilandir ustun turishim kerak. Yoshu barba qilib, jang qilib, qattiq o'ynab, masalan, o'shina o'tirib, o'shancha menga o'sha prichka o'qigan polaga chiqamanmi bo'ldi o'sha. Daj mana Masharif o'rtog'im bo'lsa ham, birga qarshi unga qarshi o'ynab qolsam ham, bu o'yindan 1-2-3 kun oldin gaplashmaymiz. O'yindan menga daj so'rashmaymiz ham o'yindan oldin. Trapda turamiz, so'rashmaymiz. O'yinga chiqdim, jang bo'ladi. O'yinda keyinki telefonlar ko'rishib, hech kimni ayab o'tirmas o'yinda. Ko'pchilikning ko'z o'ngida Davron Hoshimov ismini eshitganda baribir qo'pol, ya'ni sindiradigan futbolchi ko'z o'ngida gavdalanadi. Bu yaxshimi? Yo'q, yomon. Kommentarlarda o'qib qolasiz, bunaqa qilish kerak, bunaqa qilish kerak deydi. Endi bu futbolku, shaxmat emas-ku. Futbolga chiqqandan keyin chiqib sindiraman deb chiqmayman. Yaxshi ushlayman deyman, masalan, o'sha o'yinchi qo'lib ketmasin deyman. Mani paysamni pata chaqmasin deyman. Masalan, qattiqroq ushlashga harakat qilaman. Shu to'g'ri sal agressivroq qalqoqroq o'ynayman, lekin chiqqachon sindiraman deb polga chiqmayman, chiqqachon. Chunki uni ham o'sha ota-onasi ko'radi, farzandlari ko'radi. Endi yaxshiroq ushlashga harakat qilaman-da. Saxingizda shu do'stingiz Jaloliddin Masharipov bir fikr bildirgandi. Hoshimovga o'xshagan himoyachilar kam. Unga agar o'sha qanotingdan pashani o'tkazib yuborma desa, u kerak bo'lsa o'sha pashani yeb tashlasa ham uni o'tkazmaydi degandi. Bu fikrga qanday munosabat bildirasiz? Ha, chunki mana javoblar ko'p yillar masalan birga o'ynadik, Sborningda ham birga o'ynadik. Menga aytadi-da, Davron dedi shu dedi, o'sha Osiyolarda nima bo'lsa, shu o'yinchini o'tkazmagan u Braziliyaga ham, u Yevropaga ham shuni o'tkazmagan bo'ldi, o'rta bu yerda o'zimiz urib ketamiz dedi. Shuni kulamiz, nima qiladi. Yo, yaxshi, qanaqadir bo'lib aytib o'tganda, nimadir katsizdir, ko'rinishingiz kerak-ku. Shohruh Gadovga qarshi ishlatilgan faul. Bu savolni ham ko'pchilik so'ragan, bu ataylab qilinganmi? Shunaqa fikrlar ham bo'lgan. Yo, Shohruh Gadoyev bilan Zborunda milliy terma jamoaga men chaqiruv olganimda, u ham chaqiruv olganda birga yurardik Zborunda. O'rtog'imiz bitta Zborunda o'ynagan, 91-larda o'ynaganmiz Zborunda. Masalan, u bilan hech qanaqa bunday qanaqa bo'lmagan, o'sha nasabli o'yinni hargacha esimda. O'yin boshlandi. O'sha ikkinchi taymlarmidi? O'sha to'p unga tushdi. Men boya aytgan o'sha pata chaqmoqchi edi. Men borib unga o'sha patga tashadim va tagimda qoldi. Uni ustiga tushdim. Keyin qaradim, Ermatov keldi. Masalan, kartochka ham bermadi. Anaqa astoroq o'ynagan, yana shunaqa o'ynasang, ana qilaman, seni ogohlantiraman dedi. Xo'p, qo'ldan boshlaydi. Keyin shohrat olib chiqib ketishdi anaqada. Siz ko'ringdi. Men hayron bo'ldim. Shuncha seriyozmi ekan, keyin Rayzova kirib, keyin bilsam уже oyog'i singan ekan, anaqa bo'lgan ekan. Saraza nomeri bor edi. Telefon qildim, ko'tarmadi. Keyin ismini yozib yubordim. O'rtoq, men Davronman dedim. Ming bor uzr, bunaqa bo'lishini xohlamagandim. Tezroq oyoqqa turib ketgin dedim. Undan keyin ko'rishib qoldik. O'sha Toshkentda qatta ko'rishib qolsam, faqat iliq munosabatda bo'lib ana bu yuramiz, gaplashib turamiz. Baribir o'sha paytda Gadoyev ham o'zini prime dedi, peak formasida edi. O'sha foldan keyin u ancha vaqt futbolsiz qoldi va ko'pchilik baribir sizni o'sha foldan keyin sal nima deydi, sizga nisbatan negativ fikrlar paydo bo'lgan. O'sha Nasaf muxlislari tomonidan, hattoki Nasaf Navbahor o'ynaganda ham hozir baribir o'sha fol eslanadi. Eslanadi. Ya to'g'ri, endi bu futbolku atelab qilmaganman, shu qanaqadir shunaqa bo'lish kerak ekan, shunday bo'ldi masalan. Men sababchi bo'lib qoldim o'sha momentda. Masalan, patga tashladim, masalan,
top tepdim, u tagimda qoldi. Tagimda qolgan ekan. Sonra uni oyog'im tegmagan unga. Ustiga tushganman. Shu parmoqlarni ustiga tushgan ekan, shu payt barmoqlar singan ekan. Ha, o'zingiz aytib o'tdingiz, Ermatov o'sha paytda kartochka ham ko'rsatmagan. Nima deb o'ylaysiz, sizning versiyangiz bo'yicha bu yerda kartochkali bo'lmadi? Yo, men keyin uni o'sha videoni operatorlarga aytdim, tashlab yuborlardim, ko'rdim. Toza top o'ynaganman-da. Toza top. Chunki Ravshanda keyin masalan jahon chempionatlarida sudyalik qilib yurgan naqar yaxshi hakam. Yo, chiz top tepforgan, out olishgan. Даже фолга яда юк фол. Фаолиятиз давомида бирорта мураббий, мисол ўйиндан аввал теориялар бўлади. Шу вақтда шу футболчини ўйиндан чиқариш учун атайлаб унга нисбатан қопол ўйна деган вазиятлар бўлганми? Йўқ, бундай нарса бўлмаган. Бундай нарса бўлмаган. Просто мана шу ваш вингери, чап қанот вингери кучли экан дейди, ўрган чиқишади. Шуни яхшилаб ушлаш керак дейди. Қарасан экранда ўтмасин, палача қилмасин. Шуни персоналли oldiga bormasang ham shuni ushlashing kerak deydi. Shunaqa zadani beradi masalan. O'yinda ustanovka bir kun oldimizda prosmotr ko'rib chiqamiz. Masalan, Osiyo Chempionlar Ligasi o'ynaymizmi? O'sha braziliyalik bo'ladimi? Masalan, yaxshi saviyali o'yinchi bo'ladimi? Shunga qarshi tayyorlaydi masalan murabbiy. Shuni sendan o'tmasin deydi. Bo'ldi. Lekin bunaqa sindirib tashlay, olib chiqib tashlay deb bunaqa deyilmaydi. Futbolchining do'sti bo'ladimi? Menimcha yo'q. Bo'lmaydi. Futbolchi do'sti. Endi futbolchidan bo'lmasa ham, masalan, boshqa ko'chada anaqa qiyin savol. Endi yaqiningiz bo'ladi, anaqa qadrdon, anaqa. Endi boya shu ostin aytgandek, tursin ko'rdim, shu hamma sizga anaqa qiladi, xola-xol so'rab, anaqa qilib turadi. Yo'q deb shunaqa o'ylayman. Bu butun dunyodami yoki bizdami? Chunki bizda ko'p futbolchilarga shu savol berilsa, o'ylanib qoladi va oxiri javobi yo'q degan javobni beradi. Bizda shunaqami yo'q, o'zi butun dunyoda shu darajadami? Futbolchilar bir-birini shu darajada nima deydi, ana xo'ja ko'rsinga bo'lib ketganmi? Masalan, do'st deydi, uni boshqa kamandaga ketadi, uni tutiladi. Endi futbolchi-ku, masalan, bir yil kontraktingiz bo'lsa, o'kamda o'ynaysiz, uni tugagandan keyin boshqa jamoaga borasiz, boshqa atmosfera, boshqa narsa bo'ladi. Lekin bari hamma futbolchilar bilan endi baribir do'stona salomalik anaqa qilib turasiz. Paxtakor Lokomotiv va Navbahordagi karyerangiz orqali yaxshigina pul ishlab topgansiz. Bu mablag'larni nimaga sarmoya kiritgansiz? Ya'ni qanaqa bizneslar? Bo'lmasam ko'chmas mulkmi? Ko'proq biz endi ko'chmas mulkka qiziqaman. Ko'chmas mulk olib qo'yaman. O'shanga ko'proq o'shanga sarflaganman. Masalan, moshinaga ancha qiziqmayman, moshina olganda qilishga. Faqat shu ko'chmas mulk olib qo'yaman. Masalan, ertaga nima bo'lishini baribir Xudo biladi. O'shaning uchun ko'chmas mulk olib qo'yib, ko'chmas mulkdan kelgan daromad bilan ana qilamiz. Hozir karyeringiz haqida gaplashyapmiz. Har bir qarorni otangiz bilan maslahatlashasiz ekan. Xo'p, otangizni bitta so'z bilan ta'riflang deganda nima degan bo'lardingiz? O'sha shijoatli, qo'rqmasdan qaror qabul qiladigan odam. O'zingiz shunaqamisiz? O'zim shunaqaman. Futbol siz uchun nima? Azartni o'yin. Azartni o'yin. I muxlislar uchun o'yin deb o'ylayman. I mana shu futbol orqasida mana shuncha karyera qildik, shuncha non tuzini yedik. Futbol men uchun birinchi o'rinda turadi deyman. Masalan, oila birinchi, ikkinchi o'rinda masalan futbol. Mana shuni shunaqa. Faoliyatingiz davomida eng ko'p olgan maoshingiz qancha bo'lgan? Qaysi jamoadaligi bo'pti, mayli sir bo'lib qolsin, eng ko'p olgan maoshingiz? 10 mingga to'g'ri keladi. Serioz. Har oylikmi? Ha. Eng ko'pi shunaqa bo'lgan. Bilasiz, ko'p murabbiylar va futbolchilar o'yindan oldin, o'yin payti har qanday irim-sirim shunaqa narsalar qiladi. Bunga munosabatingiz qanaqa? Murabbiylar aytyapsizmi? Murabbiylar, o'yinchilar ham bor balki. Endi hamma o'ziga anaqa nima deydi? O'ziga nimani qilsa, nimaga ishonsa, o'shunaqa qilib irim-sirimdan qiladi. Munosabat bilmadim, men hamma o'zi uchun ana qiladi. O'shaning uchun munosabatim anaqami yo'q. No comment. No comment. Yorqin shahar sedani Cherry Arizo 6 Pro. Endi Navbahordagi karyeringizga to'xtalib o'tamiz. Lokomotivdagi faoliyatingizdan keyin yana Navbahorga qaytdingiz. Nima uchun yana qaytdingiz Navbahorga? Namanganga qaytishga sizni nima undadi? Navbahorga men qaytishga shu Navbahor rahbariyatda o'zgarish bo'pti. Otabek Samatov, Oybek kelar kelgandan keyin
menga taklif bilan chiqishdi. Lokomotiv bilan yana 6 oylik kontraktim bor edi, 2 yilga qo'ygandim. Birinchi tugagandan keyin menga taklif qilib chiqishdi. Siz sizni ko'rmoqchimiz jamoamizda. Shu navoqda o'ynab ketgan ekansiz 2018-yil. Shunga sizni olmoqchimiz dedi. Keyin bu taklifni o'ylab ko'rdim, Lokomotiv rahbariyatiga aytdim. Shu ikkalasi o'rtasida muzokara olib borishdi. Keyin meni shu Navbahor anaqasiga sotishdi da. Keyin transfer qilindi. Transfer qilindi. Keyin menga aytishdi Lokomotivdan to'labeyiklar. Darvoqa xafa bo'lmaysiz. Endi biz shu moliyaviy tarafimiz shunga keldi. Bizga yaxshi taklif bilan chiqdi. O'shanga Navbahor jamoasiga borib o'yinda qoling. Yana birga ishlash siz bilan nasib qilsin. Shunga to'g'ri tushunasiz vaziyatni. Siz bizga endi kerak emas deb ayta olmaymiz. Biroq shu narsaga muhtojmiz hozir deb aytishdi. Moliyaviy ahvolni yaxshilash uchun sizni Navbahorga transfer qilishdi. Menga ham ma'qul keldi. O'sha o'ynagan jamoam bilaman, qanaqa o'ynash, nima qilish kerak, atmosfera ham shunga rozi bo'ldim. 1,5 yildan keyin qaytdingiz. 1,5 yildan keyin. Nimalar o'zgargandi? Eng katta shu anaqlar o'zgargan, rukovodstvo o'zgargandi. Yo'q, endi rukovodstvo rahbariyat emas, misol o'sha bazaga kirib bordingiz. Nimalarni his qildingiz o'zgarganini? Shunaqa his qildim. Kay bitta kecha ketib, ertasiga qaytib kelgandek bo'ldim. Hamma narsa joyida joyida. Qaytganingizda jamoani Kanchelskis boshqarayotganda o'sha paytlari Navbahor faqatgina nima deydi, og'izda chempionlik uchun kurashardi har yili o'sha paytlar. Mavsum yakunida esa 7-8 o'rinda bo'lardi. Amalda ham chempionlik uchun kurashga nima yetishmagan o'sha paytlar? Endi o'sha yili borganimda uydagi o'yinda Navbahor jamoasi umuman boshqacha o'yin ko'rsatardi. Uyda o'ynaganimizda, vizlarga chiqqanimizda aslida qiynalardik. Shuni jamoadoshlarimga aytardim, nimaga bu yerda ham bizda ham shunaqa o'ynaylik deyardim bolalarga. Nima to'sqinlik qilyapti bizniki deb. Shu razdiogada ko'pincha bolalarga anaqa qilardim, e'tiroz bildirardim. Davay chiqaylik, kak Namanganda o'ynaylik deyardim. Shu vizdagi o'yinlarda ko'p ochko yo'qotardik o'sha yillar. Uydagi o'yinlarda ancha komandaga ochko olardik deydi. Ba'zi Paxtakor borsa ham, kuchli komandalar kelsa ham, vizlarga chiqsak uje yutqizardi, yo'q necha o'ynardik o'sha paytlar shunaqa to'sqinlik qilgan. Shu safardagi o'yinlarda boy berilgan ochkolar sababli shunaqa bo'lgan. 21-yil Samuel Babayan Namanganga bordi va u yerda sizni eski qadrdonlaringiz yig'ilishni boshladi, Paxtakor sobiq futbolchilari. Lekin Samuel Babayan bilan ham qo'yilgan vazifa, ya'ni Superligada chempionlik amalga oshmadi. Buni sababi nima deb o'ylaysiz? Shu 2021-yil, to'g'ri aytyapsiz, hamma eski bolalar yig'ildi, jamoa kuchaydi. Menimcha adashmasam bir ochko yetmadim. 2011 6-5 o'rinda oldik shekilli, 2022-yil bir ochko yetmadi. 2-chi o'rin bo'ldi. 2-chi o'rin bo'ldi. Bu yil 3-chi o'rin bo'ldi. 3-chi o'rin bo'ldi. Endi Samuelga kelgandan keyin uje lekin to'g'ri o'zgarish bo'ldi. Misol avvalgidan, misol kubok finaligacha yetib borildi. Shunaqalar bo'ldi. Endi men o'ylash omad ozgina bizga omad yetishmadi deb o'ylayman. O'sha nasabni finalda ham, keyin shu Brachko ham shu uyda Olimpik bilan necha o'ynab qo'ydik, 1-1 o'ynab qo'ydik. O'sha qimmatli ochkolarni yo'qotib qo'ydik uyda. Xo'p, hozirgi aytilgan fikrlar bu 2022-yil haqida. Xo'p, bu yil nima yetishmadi? Chempionat boshlandi. O'sha Turkiyada yig'in olib bordik. Professional futbolistlar, visokoplachinli bolalar yig'ildi. Biz ham o'yladik. Bo'ldi, bu sostav bilan endi olmasak bo'lmaydi, uje bizga yorib yuboramiz deb o'yladik. Uje har bitta turnovkani o'zida uje ko'rib turasiz-ku uje bez kommentariyada, yaqda uje bitta to'p yo'qotib qo'ysiz, olishingiz ham qiyinda uje. Uje shunaqa kuchli bolalar yig'ilgandida. Keldik, siz bordan keldik. Chempionat boshlandi. Zo'r start oldik. 6 ochko. Yirik hisobdagi g'alabalar o'zingiz 3-0, 3-0. Zo'r start oldik. Shu keyin qanaqadir shu ichki muhit ozgina oqsadi bizda. Ichki muhit uje bolalar adyoldi, ikki tarafga tortishni boshladi. Bunisiga bo'ldi. Keyin bizda bosim ozgincha bosib qo'ydi. O'sha rahbariyat tarafdan bosim bo'libdi, va o'sha bosim ham ta'sir qildi deb o'ylayman. Keyin shu transferlarda ozgina xatolik bo'ldi deb o'ylayman. O'zimning fikrim shaxsiy. O'sha 4-ta yaxshi transfer bo'lmadi deb o'ylayman, chunki yordam beradigan paytda yordam bera olmadi. 4-ta transfer. Aynan ular o'sha kerakli paytda kuchaytirish uchun olib kelingan. O'sha ular oqlanmadi. Uje
polega chiqqan 11 bola haqiqatan uju boy aytib o'tganimdek zo'r bolalar uju buyoqda grupa poddeshkaga zo'r bolalar oldik deb o'ylashgandi, lekin u bolalar o'zin darajasida o'yna bera olmadi. O'sha ham ta'sir qildi. Olib kelingan bolalar avvalgi klubida o'ynagan darajasida Navbahorda o'yna olmadi. Men bu narsani tushunish kerak-da, masalan, men shuncha yil komandalarda o'ynab bildim. Baribir Naygris bo'lish kerak-ku. Komanda Naygris bo'lish kerak-ku, masalan. Buddan zo'rini oldingiz, buddan zo'rini oldingiz, undan zo'rini oldingiz, olib keldingiz, poliga qo'ydingiz. Uju u hammasi zo'r. Hammasi zo'r. Lekin bir-birini bizni masalan tushunish kerak. Masalan, men Iskandarov bilan birga Paxtakor jamoasida o'ynardim. Jami shu Jamshid shu to'p bilan ketardi, o'rtaga qirib ketardi. Men bilardim, Jami hozir menga pas beradi. Va yugurib ketaverardim. O'sha oldimga to'pchi kelib tushardi. Xuddi shunaqa narsada, o'sha hamma bilsa, masalan, Jami to'p bilan ketyaptimi? Yo ostdan to'p bilan ketyaptimi? Uju ular bilish kerak qolganlar, qatki yugurib, qatdan qanday to'p kelishni bilish kerak, chust qilish kerak-da. O'sha narsa oqsadi. Demak, hozir misol yaxshi futbolchilar yig'ilgan jamoaga agar saqlab qolinib, yana 1-2 mavsum o'ynasa, demak natijasini berishi mumkin. 95% bilaman. Lekin bizda unaqa bo'lmaydi, bu o'zbek futboli. O'shanisi bor-da. Masalan, Manchester City masalan, necha yildan beri ana qildi, ham chiqadi. Endi o'ynaydi, men nechta klublar deydi, mana qilyapti. Men o'zimni kelib bilaman-da, chunki o'ynagan bolamni bilaman, qattiq pas beradi, qayerda nima qiladi, nima qiladi, masalan. Sezasiz uju. U boshqa komandadan kelgan bola uni qayerdan bilsin, qayerdan sezsin. To'g'rimi? Azgina. Hamu tushmasa, zaminda o'tirsa. Zaminda o'tirsa. Faqat mashg'ulotda ko'rishasizlar bir-biringlar bilan. Shu keyin mana uju oxirgi o'yinlarda, Navbahorda o'yinni ko'rgan bo'lsangiz, uju shakllanish uju kartinka bor edi uju. O'yinda kartinka bor. Buni keyinchalik davom ettirsa, rezultat bo'ladi. Haqiqatan ham bu yil Navbahorni har taraflama ko'pchilik chempionlik uchun asosiy da'vogar deyildi, chunki tarkibi yaxshi edi. Misol zaminga ham to'g'ri bu mavsum ish bermagandir u futbolchilar, lekin avvalgi mavsumlarda yaxshi o'ynagan futbolchilarni yig'ib olgandi jamoa. Lekin bu yil ham baribir oxiriga kelib Paxtakor chempion bo'ldi. Paxtakorni chempion bo'lishda nima asosiy rol o'ynadi deb o'ylaysiz? O'zingiz Paxtakorda o'ynagansiz. Hamjihatlik. Navbahorga shu narsa yetishmadi. Yetishmadi. 2 yil ichida Samvel Babayan Namanganga ochilni olib keldi. Bu yil mana Osiyo Chempionlar Ligasida guruhdan chiqildi jamoa. Kubokda finalgacha yetib borildi. 2 yilda Namangan Superligada 2-chi va 3-chi o'rinlarni egalladi. Samvel Babayan ishiga 10 ballik shkalada baho qo'yilsa, necha ball qo'yasiz? Chempionlar Ligasiga 10 ball qo'yaman. Yo'q, 2 yillik ish uchun. Ushbu 2 yillik ish uchun. 7. 7. Chunki ko'p narsani o'zgartirdi. Samolik. Navbahorda. O'zimcha ko'rdim, ko'p juda ko'p narsani o'zgartirdi. Bazadan tortib, stadiondangacha, razyolgacha. Siz u yerga Navbahorga misol Samvel Babayandan avval borgansiz. 2018 ham borgansiz va 20 borganingizda ham hali Samvel Babayan kelish haqida hattoki gap so'z ham bo'lmasdi u paytda. U paytda jamoani lideri edingiz, o'sha 2020-chi yillari. Keyinchalik mana yaxshi futbolchilar, yosh futbolchilar, misol muxlislar yoqimtoylari, shunaqa futbolchilar yig'ildi. O'zingizni qanaqa his qildingiz bu jamoa ichida? Oxirgi yillar uchun 2 yil shunaqa bo'lib qoldi, как будто уже endi o'zimda uruvinimda yurdim. Endi bari внутриден bo'ladi-ku, bari sizdan bo'ladi. Qandaydir ularga ko'proq davera bo'lardi. Tushundingizmi? Masalan, o'sha shunaqa ularga ko'proq ishonishardi. Chunki ular o'yinni qutqarib ketadi, deyshardi. Yo, o'yinni olib chiqib ketadi. Ularga ko'proq ishonch bildirardi. O'shanga keyin o'zimga o'zim aytardim, bo'ldi Davron, sen o'zingni ishingni qilgin, chiqib o'zing anaqa endi qilgan, o'sha urvingni saqlab qolgan. O'zim uchun o'zim sel qo'ydim shuni. Bo'ldi, o'sha anaqa. Masalan, senga murabbiy masalan ko'p e'tibor qilmayaptimi? Aytmayapti. O'zingni urving uchun o'zing chiqib, o'sha stabilligingni ushlab turgan degan maqsad qo'yuvdim. Demak, jamoada misol 11 ta futbolchi bo'lsa, 11 tasi shunaqa fikrda bo'lganda. Hamma o'zingni ishingni qil bo'ldi, o'zingni ishingni qil bo'ldi. Bu yerda baribir futbol bu jamoaviy o'yin-ku. Agar hamma birlashib shu ishni birga qilaylik deganda, balki mavsum oxirida Navbahorni biz birinchi o'rinda ko'rgan bo'lardik. Uju shunaqa darajaga kelib qoldi uju. Oxirgi yillar shunaqa bo'ldi, hamma futbolchi shunaqa bo'lib qoldi. Bu yil baribir sizga jarohat ham xalaqit qildi. O'sha og'ir jarohat oldingiz, operatsiya qilindingiz va hozir tiklanish jarayonidasiz. Shu jarohat haqida ham biroz gaplashsak. Shu mana qaysi o'yinda olgandingiz? Turon bilan o'yinda oldim.
Mana 13 yil bo'pti O'zbekiston chempionatini o'ynatganimga. Birinchi marta og'ir jarohat oldim. Shu jarohatimdan ham даже o'yinlarda o'ynadim. Shu og'ir paytlarda уже og'riq kuchi, qo'l kuchi уже ham ta'sir qilmay qoldi. Shu jarohat xorijga borib, Istanbulga borib, shu operatsiyani qilib keldim. Nima desa bo'ladi, shu operatsiya bo'lib kelganingizdan keyin уже hamma sizga как против те хана сразу ular ekansiz, masalan, nimaga menda bunaqa bo'ldi, nimaga bunaqa bo'ldi deb o'zingiz nima qilar ekansiz. Shu mana hozir tiklanish jarayonidaman, Xudoga shukr, o'sha yugurish boshladim, to'p tepish boshladim. Hozir yaxshi. Hozir ancha yaxshi, zo'r. Ancha yaxshi. Keyingi oydan o'sha polni stadionga chiqib yurib, katta skorostda yugura olaman. Shunga tayyorlanib boryapman. Biz bilamiz, xorijda misol futbolchi jarohat olsa, uni o'sha operatsiyasi hammasi klub tomonidan to'lanib beriladi, qilinadi. Misol oddiy misol o'sha hozirda OKMKda to'p tepayotgan Baxtiyor Qosimov ham jarohat olganda Qatar 2-chi ligasida o'ynardi, Al-Xorij jamoasida. Jarohatini tiklash uchun operatsiyalarga hammasini klub tomonidan to'lab berilgan. Sizda ham shunaqa bo'ldimi? Yo'q, menda ham bo'lmadi. Operatsiya qilinishi kerak ekan, muolajalarni olib kirdim, ko'rsatdim klub rahbariyatiga. Klub rahbariyati aytdi, "Yo'q, o'zingni shotingdan operatsiya qildirib kelgin, keyin senga to'lab beramiz" deyishdi. Haligacha to'lab berishgani yo'q. O'zimning hisobimdan borib operatsiya qildirib keldim. Agar sir bo'lmasa qancha ketdi shu operatsiya? Ya'ni shu tiklanib hozirgi sog'aygungacha bo'lgan vaqtga 15 ming dollar ketdi. Istanbulda operatsiya, reabilitatsiya Moskvaga borib keldim. Buni hammasini o'zingiz yoningizdan o'zimda oldim qildim. Navbahor faqat shu maoshlarini tashlab turdi. Mukofot pullari, bonuslarimni hali olganim yo'q. Operatsiya pullarini ham olganim yo'q. O'zimni shotimdan hamma naqlarni, rasodlarni o'zim shotimdan qildim. Lekin men jarohat oldim. To'romni o'yinda, o'sha o'yinda 85-minutda jarohat oldim. Bu o'yinda olgansiz, masalan, o'zingiz qanaqadir jarohat olmagansiz-da, masalan, mashg'ulotda ham emas-da, o'yin payti olgansiz. Bu yerda baribir klub to'lab berishi kerak. Bu meni fikrim. Hammada shunday. Menimcha hammaning fikri o'zi shunaqa-yu, o'zi shunaqa bo'lish kerak. Siz klub uchun o'ynayapsiz va o'yinda jarohat olyapsiz va qo'pol qilib aytganda, klub jarohat olganingizdan keyin sizni keraksizga chiqarib qo'yapti. Xuddi shunaqa. Oyligingizdan boshqa hech qanaqa pul to'lab bermayapti. Shu mashinam bor edi, Lacetti, Gentra dedim. O'shani sotib, срочно operatsiya qilamasam, chunki vaqtdan yutqizardim. Уже keyingi mavsumga tayyor bo'lish uchun montajni maoshimni ham kutmasdan tashlab berishlarini o'zim mashinamni sotib, borib Istanbulga borib operatsiya qilib keldim. Xo'p, hozir Nabohir bilan shartnomangiz tugagan? Tugadi. Demak, hozir erkin agentsiz. Erkin agent sifatida. Jamoalardan qiziqishlar bormi? Oddiy hol. To'g'ri qabul qilish kerak. Sababi hozir jarohatdan endi chiqyapsiz. Hali mavsum boshlanishiga 2 oymi? 3 oy bor. Bu vaqtgacha hali to'liq sog'ayganingizdan keyin tayyor bo'lasiz bemalol boshqa jamoalarda ham o'ynashga. Bunaqa vaziyatda kimdir sizga ishonch bildirish kerakda. Qanaqadir murabbiy yoki qanaqadir bunaqa kimdir ishonch bildirib olish kerak jamoaga. Hozir Nabahor bilan shartnoma tugagan bo'lsa, yangilash xohlamadimi jamoa? Chunki jamoa bosh murabbiyi bilan siz anchadan beri tanishsiz. Paxtakorda birga ishlagansiz, Nabahorda birga ishladingiz. Yo'q. Demak, shartnomani yangilaymiz deb taklif bilan chiqmagan. Yo'q, chiqishmadi. Tushunarli. Sababi nimaga buni so'radim? Misol Samvel Babayanni, misol Jamshid Boltaboyev yoki bo'lmasam Jamshid Iskandarov, misol klubsiz yurgan Oston Urunov olib keldi-da, yana o'shlarni terma jamoa darajasigacha olib chiqdi. Shu sababdan so'radim, ya'ni sizda ham yana bir qayta uyg'onishga imkon bermadimi degan ma'noda so'ragan. Muzokara qildik Samvel Islash bilan. Shu tiklanish jarayonida yaxshilab turavergan. Yangilik bo'lib qoladi deyishdi. Lekin baribir ko'proq klub rahbariyati hal qiladi bu narsani-da. O'shanga hozircha Navbahor klub rahbariyati tarafdan ham, ona tarafdan ham hali menga hech qanaqa taklif bilan chiqishgani yo'q. Uje bilgan bo'lsangiz, uje Chempionlar Ligasida o'ynash kerak, zaifgan ertaroq yopadi bular.
уже сборлар кетиш бошлади, уже полный февралда 20 нечинчидер февралгача ёпиш керак. Азай ёпиш керак. Шу шунга ҳали чи қанақа таклиф бўлгани йўқ. Ўшанга тиклаш жараёнида кетямиз. А, хўп, демак Давран Хошимовни биз янги мавсумда бошқа жамоада кўрамиз. Худо холаса, катта куч билан бошқа ўзимга ўзим ният қилиб, ўзимга ўзим анақа мақсад қўйганман. Bundan zor bo'lib chiqaman deb niyat qildim. Qaysi jamoada bo'lishdan qat'iy nazar. Shu jarohat sizga nimalarni o'rgatdi? Nimalarni o'rgandingiz shu vaqt mobaynida? 3 oy. Og'ir oy. Juda og'ir oy. Hamma narsa. Juda ko'p narsa. Shuncha masalan boya savolingizga javob berdingiz. Masalan karyerada nimalar qildingiz masalan? Ko'chmas mulk dedim. Hiç narsa ko'rinmadi ko'zimga. Shuncha anaqa bo'lsa ham operatsiya bo'lib uyda yotdim. O'ylashga vaqtingiz ko'p bo'lar ekan. Qayerda nima qildim? 13 yilda o'ylab chiqdim. 13 yilda o'ylab chiqdim, lekin tamomga qaytardim. 13 yilda anaqa daje appendis ham bo'lmagan. Daje stomatologiya ham anaqa ko'p bormaganman, to'g'risi masalan. Shu birinchi marta o'sha Istanbulda operatsiya deklaratsiyasini to'ldiraman. Operatsiya bo'lganmisan? Yo'q. Unaqa bo'lganmisan? Yo'q, yo'q, yo'q. Kulibsan, odammisan? Nima qilyapsan u yerda dedim. Keyin oyog'imni ochib ko'rgandan keyin chiqib turib, Davron deydi. Mushsalarni qomabdi-ku deydi. Shunga o'xshab, mana necha yil mehnat dedim, shuni aytdim. Shu ko'p narsani o'rgandim. Hayotni qanday qarash kerak, kim qayerda, qanaqa, nima, kim sizga yordam beradi, qanaqa paytda, nima paytda. Ko'p narsa. 13 yil umringizni shu futbolga sarfladingiz. Ya'ni misol o'smirlik paytlaringiz, misol hamma o'ynab kulib yuradigan vaqtlaringiz, siz mashg'ulotlarda bo'ldingiz, boshqa bo'ldingiz. Bunga achinmaysizmi? To'g'ri o'tdi deb o'ylaysizmi shu yillar? Hammasi to'g'ri o'tdi deb o'ylayman. Hammasi zo'r o'tdi. Xudoga shukr, shunchalik obro' topdik, shunchalik anaqa qildik. Zor hammasi zo'r edi deb o'ylayman. Afsuslanish yo'q. Jarohatdan tiklanish, jarohat olganingizdan keyin Neymarga qarshi o'ynash uchun ham jarohatdan tezroq tiklanishga motivatsiya bo'ldimi? Daje o'sha Al-Xolm o'yinga, daje o'yinga o'yindan keyin operatsiya ketishim kerak, shunaqa bir biletlar hammasini gaplashganda, Al-Xolm o'yinga chiqib daje o'ynamoqchi edim. Ukol olib o'ynamoqchi edim. Daje sanab ustalar oldiga borib, o'zlari ham aytdi, tayyor bo'lib turgan dedi. Anaqa bo'lsa tushasan dedi. Oshuni tayyor bo'lib turdim, shu istanam chiqib ketdi, chiqib ketganda qapayt. Keyin shu samolyot aytdi, shu og'rib qolishdan qo'rqdim, oyog'imni vis osiyo ko'radi. O'shanda riskavat qilmadim, to'g'ri tushun dedi. Keldik Al-Xoldan keyin Istanbulga uchib ketdim. Turli xil yoshlarda terma jamoamizda o'ynagansiz, milliy terma jamoamizdagi debyutingizni eslay olasizmi? 2010 yil Gankukda. Mujallo Qosimov boshchiligida. Vietnam. Gankong bilan o'yinda borgansiz, tushmagansiz? Tushmaganman, ha, Vietnamda o'ynaganman. Asosiy tarkibda maydonga tushgansiz. Gankongda ham o'ynaganman. Yo, birinchi borganingiz. Ha, birinchi borganman. Yo, birinchi borganimiz Vietnamda o'ynaganman, Vietnamdan keyin Gankongga kelganmiz menimcha. Yo'q, undan avvalgi yig'inda bir chaqirilgansiz, o'ynamagansiz. Zaminda o'tirgansiz. Keyin Vietnamga qarshi o'yinda debyut qilgansiz. Terma jamoat safidagi eng esda qolgan bahs deb qaysi o'yinni aytgan bo'lardingiz? Koreya bilan yuzda 2-1 yutqizganmiz. 1-0 yutib turib 2-0 yutqizganmiz. Marat Bikmayev bo'lur. Eslasak. Avtogol bo'lganmi? Yo'q, Marat Bikmayev urgan. 1-0 yutib turganmiz, 2-1 yutqizganmiz. Ha, bu haligacha ko'z oldimdan ketmaydi. Yutib turibmiz. Haqiqiy jamoa, jangchilar, Abdulahmedov, Amzur aka, Az Haydarov. Endi boya aytganingizdek, hamma sel o'sha o'yinda nimaniyamiz. Zo'r boshlandi o'yin. O'sha hamma yopiq paysalar. Bes shans dedik-ku. Shunaqa eng esda qoladigan o'yin o'sha bo'lgan menimcha. Koreyadan davomida eng og'ir o'yin bo'lgan, ham eng esda qoladigan o'yin o'sha bo'lgan. Kuper vaqtida terma jamoadan muntazam chaqiruv oldingiz. Ushbu mutaxassis haqida fikringiz qanaqa? Boya aytganimdek, hamma trener har xil falsafasi bo'ladi. Ektor Kuper himoyaga ko'proq urg'u berardi. Himoya ushlash kerak. Masalan, opornikler Odil Ahmedovdan ham daje
shu joygacha kelib tushasan. Modul Xamirov ekipda ham Az Haydardan hammani shu disiplinaga katta e'tibor berardi. Himoyaviy o'yin. Kuchli mutaxassis deb bilardim. Chunki ishlaganman, uje bekorga emas Ispaniyalarda ishlab, yaxshi o'rinlarda komanda ishlagan. Kuchli mutaxassis deb bilardim o'sha. Hozir terma jamoamizda Srejka Katanis ishlayapti. Ektor Kuperni himoyasi kuchlimidi yoki Srejka Katanis? Ektor Kuperni himoyasi kuchli. Biz bu savolga javobni Osiyo Kubogida o'sha birinchi turda olamiz degan umiddaman. Ektor Kuper va Srejka Katanis jamoalari ro'baro keladi, Suriya va O'zbekiston. Shunda ko'ramiz. Menimcha Srejka Katanisni ham himoyasi yomon emas. Yomon emas. Yaxshi. Endi ko'proq u urug'ini Kuper ko'proq urug'ini himoyaga berardi demoqchiman-da. Himoyaviy o'ynardi. Ha, bu Katanisni ko'rdim, parallelli masalan, uje himoya ham ataka ham. Terma jamoa tarixidagi eng yaxshi murabbiy deb kimni ayta olasiz? Samuel Babayan. Terma jamoa tarixidagi eng yaxshi murabbiy Samuel Babayan. Men ko'rganimda endi shu ko'rib bo'lgan, chunki bitta shart qolibdi. Jahon chempionatiga. Buni o'zi ham ko'p aytib o'tadi. Eng yaqin olib kelgan jahon chempionatiga eng yaqin olib kelgan menman deb. Srejka Katanis terma jamoamizni mundialga olib chiqishiga ishonasizmi? Ishonaman. Chiqadi. Kuchli bolalar yig'ilgan. Kuchli talantli bolalar bor. Siz qatori men ham bunga ishonaman va umid qilib qolaman. Avvalgi intervyuingizda siz o'z bilan birga o'ynagan futbolchilardan iborat ramziy terma jamoani tuzgan ekansiz. Keling, bu safar sizga qarshi o'ynagan futbolchilardan iborat ramziy terma jamoani tuzamiz. Menga qarshi o'ynagan. Sizga qarshi o'ynagan. Shuna darvozada kim bo'ladi? Darvozada Ignat Nesterov. Nesterov himoya. Chap qanotga Vitaliy Denisov. Denisov. O'rtaga Anzur Ismoilov. Anzur Ismoilov. Gadin Urugvayga qarshi o'ynaganmi? Gadin. O'ng qanotga, ya'ni Urugvaylik Laksa. Laksa, ha, o'shani qo'y. Ya'ni Urugvayga qarshi o'ynagan o'rtadan Bentankur. Tottenham futbolchisi oldi. I o'rtada Server Jeparovga qarshi o'ynagan, Server Jeparov. Odilaka deyardi, endi Odilaka o'ynamaganman. Birga o'ynagan. Birga o'ynagan, menga qarshi o'ynamagan. I Az Haydarovni qo'yardim. Al-Shabob tarkibida bizga qarshi o'ynagan. Paxtakorga qarshi o'ynagan. Liga chempioni. Liga chempioni. Chap qanotga Masharipov qo'yamiz. Masharipov. Masharipov. O'ng qanotga Son Myung-hyun. Son qo'yamiz. Janubiy Koreyaga qarshi o'ynaydi va markazda kim bo'ladi? Azmunmi yoki bo'lmasam Urugvayga qarshi o'yinda o'ynagan Kavanimi? Yo, Azmun. Azmunga qarshi ikki marta o'ynaganman, chunki Eronda ham o'ynaganmiz, o'tta Toshkentda ham o'ynaganmiz. Azmun. Azmon. Umuman olganda yomon tarkib bo'lmadi. Bu jamoaning murabbiyi kim bo'ladi? Sizga qarshi o'ynagan jamoalarda ishlagan eng kuchli murabbiydan tanlaymiz. Eronda trener bo'lardi. Carlos Queiroz. Xo'p, ko'rdinglar, jamoa zo'r, murabbiy zo'r. Bu Davron Hoshimovga qarshi o'ynagan futbolchilardan iborat tuzilgan ramziy terma jamoa. Yorqin shahar sedani Chery Arizo 6 Pro. Davron aka, taklifimizga yo'q demasdan kelganingiz uchun rahmat. Xudo xohlasa, kelasi mavsum yangi jamoada biz yangi Davron Hoshimovni ko'ramiz degan umiddamiz. Rahmat, shu fursatdan foydalanib, shu tilaklarim bor edi. Masalan, og'ir mana situatsiyamda chiqqan, masalan, o'rtog'im Igor Kremes mana jarohatdan forig' bo'ldi. Hozir mana Surxon jamoasi bilan kontrakt qilib nima qildi? Shunga ham omad tilayman ichimdan. Chunki uyda 3 oy ko'rgan narsam u masalan 2 yil boshdan ko'rdi. Boshdan kechirdi. Shunga chin qalbimdan omadni bersin deyman. Balet qilamiz. Shu hamma Namangan muxlislariga Menimcha hozir bu siz prosta podcast orqali Namangan futbol muxlislari bilan xayrlashib olsangiz ham bo'ladi, chunki ketdingiz jamoadan. Shu Namangan. Bu kamera siz uchun. Namangan muxlislariga katta minnatdorchilik bildiraman. O'sha jamoada necha yil bo'lsa ham non tuzini yedim. Anaqasi o'sha karyeramda o'sish bo'ldi o'sha deb o'ylayman. Navbahorda Azart futbol Navbahor muxlislari top urvinda deb o'ylayman. Qatga borsangiz ham poddeshka qiladi. Zo'r o'shancha muxlislarga minnatdorchilik, shuncha qo'llab-quvvatlashga haligacha yozib turishadi sog'liq haqimda. Shunga minnatdorchilik bildiraman. O'shanga rozi bo'lasizlar degan umidman o'yinlarimdan. Rahmat kattakon.